Mana bunday oriyatsiz, uyatsiz, madaniyatsiz, ma'naviyatsiz, ma'naviy qashshoq hokimni bizning xalqimizni ota-bobosi, tarixi, o'zligi, dini, dunyoviy ilm-bilimlari mukammal bo'lgan va o'shalarning davrida dunyo sivilizatsiyasiga, dunyo rivojlanish taraqqiyot sivilizatsiyasiga katta hissasini qo'shib o'z nomini qoldirgan. Hozirgi kunda qalbi daryo, mehri daryo, mehmondo'st, sabrli, bag'ri keng o'zbek deb nom olgan xalqni boshqarishga ana bu uyatsiz hokimni haqqi yo'q. Nafaqat uni. Shuncha vaqtlardan buyon o'sha ma'naviyatsiz, madaniyatsiz, uyatsiz, oriyatsiz hokimlar borasida, ba'zi bir amaldorlar borasida, vazirlar u o'sha amaldorlarning mutasaddim vakillarini, maddohlari, ularning hamtovoqlari, ularning paxtakorlari borasida ko'p gapirildi. Ota-bobomizdan qolib kelgan o'sha eskidan tariximiz, rivojlanishimiz gurkiragan vaqtlardan bizni ota-bobolar o'zlarini qanday tutgan ekan, madaniyatli, ma'naviyatli tutishgan ekan, mana shu yo'l bilan taraqqiyotga erishgan ekan, shu davrlarda gurkirab yashnagan ekanmiz. Shuning uchun biz ham bizda o'zbeklarda madaniyat, o'zbeklarda oqibat, insonni mehr oqibati bizning xalqda, mo'minlarda madaniyat, musulmonlarda degan o'sha ota-bobolarimizni gaplariga quloq solib, andishani otini qo'rqoq qo'ymanglar deb yana ota-bobolarimiz aytgandek bu gaplarimizni gazetaga o'rab gapirib kelsak, bizni monologchiga, yana bir narsachiga gapni cho'zvording, lag'monchiga chiqarib kelganlar uchun mana hozir o'zbekcha gaplashamiz. Mana bugun o'sha O'zbekistondagi avvaldan yashirib kelingan, mayli o'sha islohotni olib borayotgan hozirgi kundagi davlat rahbarini ham nima bo'lsa ham hozirgi qiyin paytda o'sha porloq kelajakka yetishi uchun kadrlar yo'q deb turib, ana shunday madaniyatsiz, ma'naviyatsiz, ilmsiz, bilimsiz, o'z nafsi qurboni bo'lgan pulni oldida tiz cho'kkan uyatsiz hokimlarni bunday deyishimga sabab bir necha bor kechirildi, kasalini yashirildi, oyni etak bilan yopishga harakat qilindi, ammo bu uyatsizlar mana bugunga kelib kasalini yashirgandek istimasi oshkor qildi. Oxirgi berilgan orden bularni taltaytirdi, kengaytirdi, xalqni mensimaslikka olib keldi. Shuncha vaqtdan beri juda xunuk ishlar qilishib keldi, bitta bo'lmas, bunga o'xshagani juda ko'p qilishib keldi. Lekin oxirgisi o'zi aslida azal-azaldan biz gapirib kelyapmiz, ko'plardan beri gapirib kelyapmiz, xalqimiz jar yoqasida deb. Hozirgi mana bu ma'naviy qoshoq uyatsizni, or-nomissizni gapidan oladigan bo'lsak, bu jar yoqasida emas, jarga tushib bo'lib sasiyotgan balchiqda tirmalashayotgan ekan bu bechora xalqimiz. Bu chiqishi, kechagi gapi, o'zini er deb, musulmon, o'zbek, erkak yigit, yigit deb bilgan insonga oriyat, nomus, bu xalq uchun, millat uchun oriyat, nomus, bu nomussizni gapirgan gapi. Bu millatni, qadriyatlarini, ota-bobolarining ruhini chirqiratish, hurmatsizlik, oyoq osti qilish, bu qilayotgan ishni mo'min musulmon o'zbek odamning ishi emas bu. Bu o'sha asrlardan buyon bizni millatni, tildoshlarni, dindoshlarni ijobiy ravnaqini ko'ra olmay kelayotgan tashqi kuchlarning malaklarining ishi, ularning maddohlarining ishi. Mana bular esa bizning hozirgi kunda ota-bobolari ulug' bo'lgan xalqni porloq kelajak qurish yo'lida qilayotgan, islohotlar yo'lida xizmat qilayotgan butun dunyodagi vijdoni toza, oq ko'ngil, patriot, xalqi, millati, kuychisi, dardi kuychisi bo'lgan insonlarni, davlat rahbarlarini olib borayotgan islohotlar yo'lidagi odilona, xolisona ishlariga qilinayotgan dushmanlik, bularga bugun chidab bo'lmaydi. Islohotni, porloq kelajakni xohlasak, bunday ma'naviyatsiz, madaniyatsiz, or-nomussiz millatni, ajdodlari ruhini chirqiratadigan hokimlarni sahopidan ketish kerak bugun. Bularni nafaqat ishdan olish kerak, bularni jazolash kerak. Bularni shuncha vaqtdan beri islohotlarni kechiktirayotganiga, ularni shuncha vaqtdan beri millatni, dindoshni xorlab kelayotganiga, qora kuchlarga xizmat qilib kelayotganiga uchun xoinlik sifatida bularni sudlash kerak, qamash kerak. Podvalga, podvalga bular. Shunday ekan azizlar, gap bu hech qachon
qayerdan ki birov o'rganib yoki yozib, chizib olganda bunday gaplar chiqmaydi. Biz avval ham shunday gapirib kelganmiz. Vijdonan qozonda bori cho'michga chiqadi dedi xalqimiz, gapirganmiz. Faqat andisha bilan gapirdik. Bizni ustimizda jannat makon o'lkani boshqarayotgan insonlar bor deb gapirdik. Bu bo'layotgan maynavozchiliklarni, qiziqchiliklarni bu hokimlar o'zlaricha o'sha davlatni ichida qilayotgan ishlarini, necha yildan beri qilayotgan o'g'irliklarini, tonnalab, vagonlab, samolyotlab oddiy xalq chet ellarda hol bo'layotganligini gapirsak-da, ammo ularni hali bu kun hozirgi gapirayotgan gaplarimizni gapirayotganimiz yo'q. Kerak bo'lsa bundan kuchli, bundan lazzatli gaplarimiz bor. Negaki bu gaplar bizni millat, dindosh, hamyurtlar, aka-ukalar, opa-singillar, mo'minlar qiziqishi borasida biz gapiramiz. Yaratgan bu hayotda bizga yo'l ko'rsatguvchi, bizni hayotimizni belgilaguvchi. Akalar, ukalar, bu holatda mana bu o'sha hozirgi kunda islohotlar olib borayotgan prezident janoblarini to'g'ri o'sha kadrlar yo'qligi uchun mana bu oriyatsizlarni qilayotgan ishlarini bilsa ham shunga chidab, kechirib o'sha ota-bobolarimizni udumlariga, qadriyatlariga, naqlli so'zlariga quloq solib kelayotgan insonni tushunmadimi bular? Qancha kechirimdan keyin shuncha yomonlik qilsa otangni o'ltirganga onangni ber degan maqollarga quloq solib kechagida orden mukofotlar bersa ham mana bu qilgan ishidan keyin bularni sohobidan kechadigan vaqt keldi dedik. Tochka qo'yish kerak, yo'q qilish kerak bunday xoinlarni. Ana o'shanda islohotlar bo'ladi. Endi bularga bizni maslahatlar bor edi. O'zini qanday tutish, qanday ma'naviyatli, madaniyatli tutib turib, qanday ishlar olib borish, insonlar bilan qanday ishlash, qanday oqibat qilish. Oddiy oqibatni o'rgatmoqchi edik. Bundan buyog'iga bularga oqibatni o'rgatish, insonlar bilan inson tilida gaplashish, ma'naviyatli, madaniyatli bo'lib gaplashishni o'rgatish befoyda. Ularni sahobadan ketish kerak. Ularni o'rniga ishlaydigan mard, jasur xalq bilan ishlaydigan yigitlar O'zbekistonda juda ko'p. Faqat ularni tanlay olish kerak. Bu yo'lda yana shu davlatni boshqarayotgan insonlarga, islohot sari harakat qilayotganlarga, el-yurtga, xalqga sabr tilaymiz, harakat qilamiz. Bugun yana birlashamiz o'zbeklar. Xoinlarga yo'l yo'q. O'zbekiston jannat makon o'lka. Kelajagi porloq bo'ladi. O'zbek xorlikdan qutuladi dunyoda. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Harakatlarimizga yaratgan egamiz baraka bersin.